Bu uyda buzilishi qachon bo'lgan? 2018 sizlarga bu buzilgan uylarni evaziga berilgan, to'g'rimi? Berilgan 2 xona bilan 1 xona. Endi qarang. Bor yo'g'i 10 xona, 10 xonani o'rniga bizga o'sha 2 xonalik bitta kvartira beryapti. 1 xonali bitta kvartira beryapti. Bitta narsa aytaman. O'tibjon. O'g'lim, qarang. O'sha 10 ta xonani o'rniga hokim butun shaharda katta qazo-qazolarni yig'di ko'chamizda. O'tan palvon klinikasi besamas ko'chaga chiqdi. Prokuror kelibdi. Prokuror ham kelgan, hokimiyat ham kelgan, boshqa ham kelgan. Isroil Bo'rich mana shuni turib turar, men mana bu yerda turibman. Isroil Bo'rich men bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplasha olmadilar. Men dedim, xalq bilan gaplashsam, gap chiqib ketadi dedim. Keyin shuni nima qilib, ana u Isroil Bo'rich bilan meni qizim ishlaydigan korxonani direktori, men ismini aytmayman endi u kishini hozir, o'sha kishini chaqirtirdi. Chaqirib mana shu yerda turibdilar, mana ko'rdim. Meni uyimni siz ham ko'rgansiz, Isroil ham ko'rib chiqdim. Uyimga teng keladigan uy beringlar dedim, men chiqib ketay dedim o'sha yerda. To'g'ri, bizni uydan tashqari yana bitta uy turib, boshqa hamma uy buzilib ketgan. Bizni uyimiz shunday turibdi. Hozir ham? Yo'q, o'sha payt. Keyin hokimni o'zidan chiqqan fikr, uy beramiz dedilar, dom beraylik dedilar, mayli dedi. Men aytdim, dom bersalar bitta 2 xonali bitta 3 xonali berasizlar. O'zi beradigan 5 xona bo'lar ekan, meni uyim 10 xonada, o'shani yarim berar ekan. Hovli. Hovli, hovlimiz. Ular dom beramiz deyishdi. Mayli dedim, menga dedim 2 xona bilan 3 xona bersangiz, men rozi bo'laman. Shu yerga 2 xona bilan 3 xona bermasdan 2 xonali 1 xonali qilishdida aytdiki, kelishuv bitim tuzamiz dedi. Isroil Bo'rich. Sharta hokimiyati moshinasi ham tayyor turibdi. Moshinaga meni qizim bilan ikkalamizni o'tirg'izishdi. Olib ketishdi hokimiyatga. Hokimiyatga borib, kelishuv bitim tuzilib, endi u paytda o'sha bizni uyimizni joyidan nima katta dom. Yo'q, nimani aytib ko'cha. Shokoladi? Yo'q, haytali. Haytali qurish kerak edi. O'sha haytalini udomidan beramiz dedi. Bitta 2 xonali, bitta 1 xonali qilib, 4-chi etajdan. Demak, hozir mana bitta narsani aniqlik kiritamiz. Bu yerda Otabek Sattorov umuman shantaj qilib yo nima qilib olmagan. Uy noqonuniy bo'lmagan hech qanaqangi sunosni joyiga berilgan uy ekan. Uy qarangda, Otabekjon o'sha mana shu narsani kelishayotgan paytda Toshkentda yurgan edi. U bloger ham emas edi. Bu butunlay bo'xton, butunlay yolg'on ham narsa. Shunaqa desangiz, kelishuv bitim tuzildi. Kelishuv bitimda Otabekjon o'g'lim kelgandan keyin Toshkentdan ona dedi, bekor rozi bo'lsinlar, bitta ikkita xonali, bitta bir xonali. Chunki dedi, qattiq tez gap. Chunki bizni ko'proqni olmoqchi edi. Shunaqa qolib ketdi. Biz 10 ta kishi jon o'sha yerda propiskada edik. Bitta 2 xonali bilan bitta bir xonali bizga hokim nima uchun beradi? Hokim savdolashyapti bunaqa qilib. Nima qiladi bizga 10 ta xonani o'rniga bitta 2 xonalik, bitta 1 xonalik 4-chi qavatdan beradi pensionerlarga. Birinchidan aytamanki, bizning uyimiz Sovetskiy ko'chada emas edi. Bizning uyimizga umuman sinos bo'yicha qarorga tushmagan. Keyin bular ko'rdiki, haqiqatan bizning uyimiz sinosga tushmagan. Shundan keyin bizga aytdiki, hammangni sizlarni rozi qilib uy beramiz degan. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich ilgari paytda premyer ministr edilar, o'shalarni qarorlari bor. O'sha qarorni yozib qo'yibdi. Uyni egasini, buzayotgan uyni egasini toki rozi qilmasang, uydan chiqmaydi, uyini buzmaysan deb aytganlar. Nima degan gap bu? To'g'ri, bor. Biz shuning uchun aytamizki, hozirgi berilgan bizga 3 xonalik bitta kvartira, bitta 2 xonalik kvartira, biz o'shanga rozi bo'ldik. O'sha shartnoma kelishuv Xudo berdi, Isroil Bo'rich bilan qaytadan tuzilgan, hammasi bor, notariusga borib hujjatlar qilingan, quruvchining boshlig'i shopqilatib qo'l qo'ygan, pullari to'langan, hammasi. Bizga ajratilgan davlat tomonidan beriladigan sinos bo'ladigan pulni biz olganimiz yo'q. U quruvchida haytalida edi, shunda olib shopqilatibga o'tkazib berdi. Biz qo'limizga pul olganimiz yo'q. Ana shunday, hammasi qonuniy. Bu yerda gapiradiganlar nima deb gapirsa gapiraversin. Bizda hujjat bor, hammasi bor.
Bizga qonuniy uy berilgan. Ko'ryapsizlar, hech qanaqangi bir shantaj bilan bu narsa bilan uy olinmagan bu narsa. Lekin quruvchi ham g'alati gap gapirib ketdi, to'g'ri savolga javob ham bermadi hech qanaqangi. Buni muammosi bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri hokimlik bilan muammosini hal qilish kerak. Otabek Sattorovni bu yerda umuman aybi yo'q. Birinchi marta sud majlisi bo'layotganda Shopolatov aytdiki, meni hokim majburladi, hokim meni to'lab beradi pulni qolganini degandi. O'sha gaplar bor. Hammasi sizlar videolaringizni ko'ringlar, iltimos sizlardan. Keling. So'rab qo'ymoqchisiz gap bo'ldi. Nima? O'tgan safargi, yo'q, o'tgan safargi. Sizlar qamoqda o'tirishingiz kerak. Siz telefon olib kelsiz, sizlar kimsiz? Sizlar kimsiz? Opa, to'xtab turing. Opa, to'xtab turing. Hoz, uni sud hal qiladi. Uni sud hal qiladi. Shoshmang, shoshmang, xudo to'xtang. Opa, shoshmang. Opa, shoshmang. Shoshmang turing. Mana o'zlarini eshitaylik. Sen olib kelib berganmisiz? Men olib kelib berganmisiz, so'ragan. Men agar bo'ldi, opa, opa, bo'ldi. Bu kishiga. Ey, opa. Shoshmang, shoshmang. Opa. Meni o'tabekka. Opa. Bo'ldi, opa. Ey, bo'ldi. Shunda. Senden qabardi. Har narsani olib chiqib, meni mananday unday degan uchun mana hamma dokumentlarimni olib kelganman. Davlatga qancha pul topshiryapman? Sherobod tuman qo'rg'on mahallasida yashovchi Bovoqulov Aliyor. Kasofona masalasida. Manaki 3 yil ichiga men jami 1 milliard 12 milliard so'm manaki ro'yxatdan o'tkazilgan soliq beryapti buni. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi. Surxondaryo viloyati Sherobod tuman Davlat soliq inspeksiyasi. 2021 yil 31 mart 01342 sonlik binosi. Inspektor boshlig'i o'rinbosar Jo'rayev. Nima maqsadda olib keldingiz? Bu o'tgan safar qassobxonalar 3 million so'mdan bergan, 1 so'm pul to'lamagan davlatga o'shani yoritmoqchi bo'lgan Otabek Sattorov hech qanday bunday narsa bo'lmagan. Mana 4 yildan 3 yil davomida men 1 milliard mana jami. Jam davomida 1 milliard 12 million 561 ming o'tdi so'm. Söz bilan ham yozilgan ijara shartnomalari ro'yxatdan o'tkazilgan hamda 2021 yil 31 mart holatiga soliq deklaratsiyasidan qarzdorligi yo'qligini ma'lum qiladi mana. Mana bu advokat ketdi, o'sha narsani biladi. U meni shaxsiy narsalarimni qayerdan olganini u xolis sudga yana javob beradi. Qaysi men narsalar maniki? Men o'shandan tashqari bularni o'sha davlat solig'ini bergandan tashqari mana tashakkurnoma. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi Surxondaryo viloyati Xalq ta'limi vazirligiga 12 sonli mehribonlik uyiga qilgan otamni qilgan narsalar bu. Qachon bo'lgan? Qachon? Chistasi yozilmagan mana aka bular. Chistasi yozilmagan? Yozilmagan ha. Nimaga? Siz aka kamerangizni ko'tarsangiz, mana aka. Yo'q, kamera ko'rdim. Hurmatli Oqilov Aziz To'rayevich. Qo'rg'on mahallasi rais beryapti bu narsani. Mahalladan tashakkurnoma. Kel, olib kel narsalarni olib kel. Men bularni emas mana. Birinchi sonli maktabgacha ta'lim. Hozir aytishki, arzani menga berdigan uchun ketirib berganman deb. Kim aytadi arzani ketirib berdi? Qanday? Men o'zim berganman arzani. Arzani o'zim berganman. Telefonda aytdi, telefon olib kelgan javob bergan men dedi. Huquqiy baho beringlar deb ichki ishlarga ta'lim qilganman. Buni qama, unga biror narsa chora ko'r degan. Faqat huquqiy to'g'rimi? To'g'rimi, to'g'ri emasmi shu? Mana shu qilayotgan narsasi menga hamma audio zapislarni, boshqalarni hammasini taqdim qilib, mana shu narsa holat bo'yicha o'zini fikrini bildirishni xohlaganman. Bo'ldi. Nima shuncha kishini chaqirdingiz? Kimni chaqirdingiz? Kimni chaqirdingiz? Qanday guvohdi? Qanday guvohdi? Guvoh bo'lsa, o'zi javob beryapti. Men javob bermayman. Guvoh bo'lsa, tuhmat qilmang. Guvoh bo'lsa, o'zi javob beryapti. Qatoriga bir gap bo'lsa, senlarni biz tinch qo'ymaymiz. Hech kimdan qo'rqmayman, Xudodan qo'rqaman. Hech kimdan qo'rqmayman. Qo'rqmayman hech kimdan. Bu gapingizni. Mayli, mayli, ular bilan gaplashmang. Huquqiy baho berishni so'raganman-da. Bu nima uchun baho berish? Ha, nima? Tadbir tashkil qilib, o'sha telefon. Tadbirni ular o'sha narsani
bilan tushungandan keyin 135-chi moddaga asosan bo'lganligi uchun ular tashkil qildi. Sudda aytgansizki, birinchi sudda aytdingizki, mana shu mendan qimmat telefon so'ragani uchun men murojaat qildim va mana shu tadbirni tashkil qilishini so'radim degan. Tadbirni tashkil qilishini so'radim degani yo'q. Qimmat telefonni so'ragani uchun majbur bo'ldim men. Aynan qanaqa telefon so'rayotgan? Vivo X50. 5 million so'm bu. Agar 1 million so'm, 500 ming so'm bo'lsa men beraver edim uni. 5 million so'mlik telefonni so'rab bermasang, ha, bir narsa qilgan bo'lsa, o'zi aytyapti, sotdi, sud kelmayapti. To'xtab turing, eshitdingmi? Sudga aytyapti. Sen deyapman, men aytib o'tgan savol beryapman. Men telefoningni ushladimmi deyapman? Yo'q deyapti. Sen kutgan yirtdimmi men deyapman? Yo'q deyapti. Men deyapman, telefon podarka qildimmi senga? Qilay aka, sizga telefon podarka qilay, yo'q bir narsa qilay deb pastovga qo'shlatyapman. Yo'q. O'zi so'rayapti. O borib berish majbur qilyapti meni. Nima qilishim kerak? Ursa qonuniy bo'lmasa, so'ksa qonuniy bo'lmasa, qonuniy baho beringlar deb ichki ishlarga murojaat qilishim kerak. Baribir siz chaqirdingizmi o'sha telefonni berish maqsadida? Men chaqirmadim. O'zi manzil belgilab, Otabek Sattoriyni uyini adresini men bilmayman-ku. Uyini adresini Indina magazinga borasan, mana shu nomer hammasi taqdim qilingan. Indina magazin nechidir nomeri 70-70 mi? O'sha nomerlar berilgan. Uni ham zapis turibdi. Mana shu Otabek Sattoriy aytdi, sizga shunday telefon bor ekan aka, deganda keling, Indina magazin 2-chi etajmi? O'sha yerda men borib, o'sha yerdan olib, olib borib berganman. Siz chaqirmadingiz, deb. Yo'q, yo'q. Lekin tadbir tashkil qilinishini so'raganmiz. Ha, yo, men arza bilan murojaat qilyapman. Arza bilan murojaat qilyapman. Uni hozir ham o'tgan safar ham men Fazli Mehmonovga aytdim, intervyu berdim, aka chiqoring. Siz bir taraflama ko'rganingiz, men erta tadbir ko'raman. Men haqida xabar berdingiz. Men doim mana shu sudga o'tkazib qaytishayapman. Sizga biror mashina yo'q. Fazlida Mehmonov. Men yo'q, men bordim, intervyu berganingiz yo'q. O'sha onlaynni ko'ring, o'zimiz bilamiz. Orqadan ham kelib tushirgan. Uyalib qolasizmi? Internet kichik ko'rsam, siz emindir, siz mana bergan kishi bizni. Ikki kishi. Fazlidim bilan o'tgan safar guvoh men dedik-ku sizga. Yo'q, bir taraflama ko'rib, sizda bizni xalqqa to'xtab chiqirlab chiqdilar. Men meni gapirdinglar. Yomonotlik qilmasiz kerak. Sizdan intervyu oldikmi? Mana bundan oldingiz. Men oldim turibman. Oldi turibmanki, men gapirmoqchi edim. Siz yo'q edingiz-ku o'sha safar. Nimaga mana shu hozir eson metgan edingiz. Sizlar telefon qanday talab qilgan? Telefon qilib aytganmi yoki ko'rishib gapirganmi? Birinchi kelgan paytiga sen men qancha podpischigim borligini bilasanmi dedi. Men aytdim, aka bilmayman, bu yerda 3ta bozor, men hozir kelyapman. Menga tushuntiring, nima bo'ldi, nima qo'ydi? U yerda 3ta bozor bor deb papa yana o'sha uchun aytyapman. 3ta bozor. Ko'cha bozorda o'rtasida qimor bor. 3ta bozor. Aytyapman, 3ta bozor bor, ko'rasiz, bozorda emas. Borib ko'rasiz, bozorda emas. Qaysi bozorda bo'lgan shunaqa? O'zingiz bozorda. Kim biladi uni kelgan? Bu bozor, ularga ispatlashmoq. Yo'q, dehqon bozor hududi yonida joylashgan. Bu savdo kompleksi. Savdo kompleksi. Ekta bozori, 3ta bozor. Bozorda o'rtasiga stol qo'yib, qimor o'ynaydi. 3ta bozor. Yer solig'ini solib, 14 yildan beri men o'zim to'layman. Boshqa jurnalist bo'lmasa savollar. Yo'q, aka, mana xo'p. Sizda hozir nimada e'tirozingiz bo'lyapti? E'tirozim bo'layotgani bir taraflama oxirigacha eshiting. Boshqa kanallarda sizni intervyularingiz ketganmi? Intervyum ketgan yo'q. Hamma mana intervyulayotgan narsani mana bunday edi bu kommentariy shuni yo'q. Buni to'liq aniqlik kiritib, Diyor 24 ta saytidan ketganmi yo'qmi shuni ayting. Eshitib turing. Yo, hozir savolga javob bering. Diyor 24 dan kelmay, effekt uchun keldim. Effekt dedim faqat. Effekt deb keldim-ku. Diyor deganmi-ku? Yo'q, men umumiy aytyapman, umumiy. Ha, Diyorda ketgan ko'rgan. Sizni ayblamayapman. Sutni ket, sutni yo'nalishini jarohat ko'rgan. Siz Emina intervyu olinganmi yo'qmi deb so'rayapti. Ketgan deganim eshitib turing. Yo'qmaytgan deganim, mana shu 4 ta sut bo'lgan bo'lsa, faqat Otabek Sattoriyni oyinlar yaqin qarindoshlar tomonidan olinyapti. Nima uchun jabrlanuvchilar to'xtatib, sen aslida qanday insonsan? Borib, Otabek Sattoriyni uyiga borilyapti, ko'rsatyapti, onasi qanday, otasi qanday, mahallasidan so'rayapti. Nima uchun bizda ham borib so'rab, bu qanday bola? Bu o'zi qanday, kim bu? Nima ish qiladi? Qanday oilaviy ahvoli qanday? Nima uchun o'sha narsalar yordam bir taraflama qilyapti? Qani aka, yo'q. Yo'q, tomonidan o'rganish. Shoshmay turinglar. Mana aka, har safar ko'ring. Har hozir o'zim har sudda jonli bo'lib qarang ana shu narsani eshitib olishingiz mumkin. Yo'q, har sudda aytilgan. Yo'q, faqat birontasini olganlar yo'q. Yo'q, aka, qarang, mana o'tgan safar savolingizga javob bering. Qo'y savol bering. Ha, o'sha yerda hech kim topilmagan. Telefon so'raganmi sizdan yoki ko'rishib so'raganmi? Qarang, nima bo'ldi? Bu ketayotgan payt aytilgan gaplar gapirilib bosim o'tkazilgandan keyin telefondan so'raldi. Telefondan bosim o'tkazdi. Otabek Sattoriyda.
Otabek Sattoriy sizga nisbatan bo'lishib o'tkazdi. Qanaqa ko'rinishda? Qarang, bozorda oldim men jumadan chiqib kelgan paytim hamma tashkilot rahbari turgan edi. Rahbardan keyin tashkilot rahbarlarining oldiga men keldim. Assalom. Bu yerda qani nima gap? Nima bo'layapti? Shu selfi bilan butun bo'ynagi buna xuddi mana shu sutda bo'layotgan baland ovozda butun 200 ta odamni ichida mana shuna hamma hokim ham o'sha yerda jim. Nachalnikimiz ham jim. Keyin men ham jim o'tirdim, ilojim yo'q. Bilmayman, tushunmayman, hol nima bo'ldi, nima qo'ydi. Men o'tgan safar ham aytdim-ku, Otabek aka, sizni men telefoningizni ushladimmi? Yo bo'lmasam sindirdimmi, kiyimingizni yirtdimmi? Sizga yo muomala, qo'pol muomala qildimmi? Hech narsa qilgan yo'q. Senmi deyapti? Mana rais keldi deyapti. Senmi deyapti? Endi mana meni bilasan qancha podpisim, meni toniysan deyapti. Aka, toniyman, sizni ko'rganman bir ikki marta. To'g'ri, ijtimoiy tarmoqqa. Lekin sizni shaxsan tonimayman biron marta. Endi birinchi marta ko'rishyapman. Nima gap aka? Aytmayapti. Mana shunday bo'ldi, bunday bo'ldi, bunday bo'ldi. Hozir sudga gapirayotgan gapini bittasini ham aytgan yo'q menga. Telefonni shuna selfie qilyapti-da. Ana endi ijtimoiy tarmoq har kun ko'r. Bilasan qancha odam kuzataman. Aka, bilaman. Qo'ying, undan narsani qilmang. Kerak emas. Eshitay, men nima bo'ldi, nima qo'ydi? Meni bozorimda bo'ldim. Yerda uchta bozor bor. Bu bozorda bo'ldim, bunisida bo'ldim. Oilani kiritishga yo'l qo'yma, imkoniyat berma. Gapirdi, bu yerga tortaman deyman, bo'lmaydi, bu yerga tortaman. Oxiri ketdi. Ketgandan keyin o'shanda men telefon qildim izdan. Aka deb ko'tarmayapti telefonni, SMS yozyapti. Qanday sensor ishlamay qoldiyapti? Sensor ishlamay qolgan telefon qanday SMS yozamin? Qanday SMS yozadi? Sensor ishlamay qolgan telefon. SMS tarzida so'radimi telefonni? Yo'q, telefonni telefon qilib so'ragan. O'shani zapsi hammasi berilgan ichki ishlarga sudga taqdim qilingan. O'tgan sutda aytishdi. Internet orqali ham. Telefoni bormi? Ijtimoiy tarmoqlarga taqdim qilishdi. Taqdim qilamiz suddan keyin faqat. Hozir endi bular oxirgi sud bahosini bersin. Masalan, qonun holi chiqqan yo'q, baho berilgan yo'q sud tomonidan. Sud masalan surog bergan yo'q, yo'qmasa qo'yib yuborgan yo'q-ku. O'sha narsadan keyin men uni hamma narsasini fakti bilan, dalil bilan qilib qo'yibdim. Demak, sizdan telefon orqali so'ragan. Ha, telefon orqali, Telegram orqali. So'ramadi dedingiz-ku boya. Nima deganingiz? Mendan so'ramagan deyapsiz telefonni. Men yo'q edim. Nima so'raganingiz? Kimdan so'ragan? Boshida aytib o'tdingiz-ku. Siz birinchi unga telefon qilasizmi yoki u sizga birinchi telefon qildimi? Qarang, birinchi ketgan zahovda 5 minutlardan keyin men terdim. Men terdim, ko'tarma. SMS yo'q, telefonim ishlamayapti, sensor ishlamayapti deb. Xo'p, siz hozir bu narsaga sudni o'zi baho beradi. Qo'ldan keyin hozirgi bugungi hammasini taqdim qilaman men. Bugungi sudga qatnashdingiz, ha? Bironta xolis nima e'tirozingiz bor sudga? E'tirozim sudyadan ham bo'layapti. Masalan, advokatlardan ham bo'layapti. Bu ishni bo'layapti. Qo'yib beryapti. Hamma shov-shuv, baqir-chaqir qo'yib beryapti. Umuman sudni hech kim eshitmayapti. Sudni, advokatlarni, prokurorni gapini hech kim eshitmayapti. Baqir-chaqir sud har sudya 1 minut, har 2 minutga jim o'tir, qonuniy chora ham ko'rmayapti, boshqa ham qilmayapti. Jim o'tirgandan keyin hamma narsa oydin bo'ladi. Hech narsa ko'rilmaydi. Shuning uchun hozir mana obetga yaqin tugab ketdi sud. U nima o'zidan o'z bo'lgan yo'q-ku. O'shani ha past gapirsa ham, asta gapirsa ham hamma eshitadi-ku. Hech kim janjalni xohlayotgan yo'q, hech kim uni shuni qama, yo 100 yilga berib boshqa qilib deyotgan yo'q. O'sha huquqiy qonuniy qancha bo'lsa, yo'lsa qo'yib yuborilish kerak bo'lsa qo'yib yuboraveradi. Bizning qo'limizda emas-ku, sudning qo'lidadir.